Registon tibbiyot texnikumi sizga boshqa bir texnikum bera olmaydigan imkoniyatni beradi. Dargohda o'quvchilar ko'plab tibbiyot bilimlarini o'rganishi, bundan tashqari IT va ingliz tilini boshlang'ichdan to IELTSgacha bepul o'rganishlari mumkin. Bunday imkoniyatni faqat sizga Registon texnikumi bera oladi. Bu yerda siz birgina feldsher, stomatolog, farmatsevt yoki hamshira bo'lib chiqmaysiz. Siz zamonaviy bilimga ega, mustaqil fikrlaydigan va o'z kasbini mutaxassisiga aylanasiz. Yuqorida sanab o'tilgan sohalarni 5-6 yilda emas, balki 3 yilda puxta o'rganasiz. Chunki har bir nazariya dars amaliyoti bilan birgalikda olib boriladi. Bir narsani o'rgandingizmi, uni albatta amaliyotda ham qo'llab ko'rasiz. Bu esa yetuk kadr bo'lib chiqishning asosiy qadamlaridan biridir. Bizni texnikum o'quvchilari amaliy darslarni nafaqat o'quv binosida, balki Registon hamkorligidagi klinika va dorixonalarda ham olib borishadi. O'quvchilar nazariy bilimlardan kelib chiqib, amaliy ko'nikmalarga ham jalb etiladi. Amaliyotlardan tashqari, bo'lajak shifokor bo'lganliklari uchun bemor bilan muloqot qilish tartib qoidalarini ham o'rganishadi. Registon texnikum o'quv jarayoni zamonaviy texnologiyalar va innovatsion metodikalarga asoslangan. Darslar interaktiv, amaliyotga yo'naltirilgan va zamonaviy mehnat bozoriga mos holda tashkil etiladi. Aytgancha, texnikum diplomi davlat litsenziyasiga ega. Bu esa oddiy hujjat emas, sizni ishga joylashishingizga eshik ochib beradi. Maktabda o'z sohasining professionallari, 10 yillik tajribaga ega o'qituvchilar dars beradi. Har bir o'quvchiga alohida yondashuv bilan bilim berishadi. Registon texnikumi xalqaro dasturlar, hamkorliklar hamda chet ellik o'qituvchilar bilan ham doimiy aloqada bo'lishadi. Bu esa o'quvchiga dunyoqarashni kengaytirishda hamda global bilim olishlariga yordam beradi. Joylashuv haqida ma'lumot bersak, siz shahar yoki chekka hududlarda turishingizdan qat'iy nazar Registon tibbiyot texnikumini oson topib kela olasiz. Chunki Tinchlik metrosi bizga juda ham yaqin. Amaliyotga asoslangan darslar, tajribali o'qituvchi, IT va IELTSni bepul o'rganish va davlat litsenziyasiga ega diplom. Bularning barchasi sizni yetuk mutaxassis bo'lishingizga yordam beradi. Registon texnikum sizga tibbiyot yo'nalishida rivojlanishingiz uchun yaqindan yordam beruvchi ilm maskani. Agar siz bizda o'qishni xohlasangiz, doimo eshiklarimiz ochiq.